Avvalambor assalomu alaykum. Omad us kuzatuvchilari. Mana bugun Jahon bozoriga yangi narxlar bo'yicha tanishtirgani keldi. Xohlasa hammasi bilan birma-bir tanishtirib o'tamiz narxlarni. Mana hozir mana usta akamiz xohlasa narxlarida chiroyli qilib tanishtirib bo'ladigan narxini aytasiz usta aka buni. Sotiladigan narxini aytsangiz xohlasa obunachilarimiz ko'rib xohlasa o'ziga zakaz qiladi aka. Aka bunimiz qanaqa bu? Materiali qanaqa bu? Rangi? Yong'oq yog'och. Ha, yong'oq yog'ochlik. Shampan svet. Shampan svet, ha. Ha. Bes planka emas, materiali turetski material. Bes planka. Qonlar 320 dedi. Xon taxta bo'ladi bu. Materiallar turetskimi aka buni? Zarli. Zarli. Shampan svet degani shu ekanda aka. 12 talikmi aka bu? 12 talik. Xonimizning uzunligi nechi bo'ladi aka? Ha, bo'ldi. Standart 320 bo'ladi ekan 12 taliklar. Obunachilar, 320 ga 120 bo'ladi ekan. Ha, xonimizning uzunligi. Hammasi xontaxta bo'ladi bular. Ha, hammasi xontaxta bo'ladigan. Bunimizning narxi bo'ladiganini aytingan aka, bu hozirgi kunda sotilib turgan narxini aytsangiz, xohlasa qiziqib telefon qilishadi-da, u baland narx aytsanglar to'g'risi. Qiyin hozir, tem bo'lib qishdi kunida. Ularda 6,5 million qilib beryapti. 6,5 million bo'lishi yo kelishamizmi uni? Kelishamiz. Ha, yo'l kirasiga ozmoz tushib berasizlar. Ha, ha. Boshqa viloyatlarga dastavka qanaqa bo'lyapti? Dastavka qilib beraveramiz. Ha, dastavka qilib beriladi, ha? Ha, ha. Dastavkasi bor ekan, xudo xolisa kelishib, chiroyli qilib dastavkasini ham o'zlari qilib berishadi ekan. Ustaga bu yonida ishimiz qanaqa ish bu? Ha, 12 talik bu lisvaga? 12 talik. Ha. Boshda. Uka bunimizni narxi nech pul? 4,5 million kami bor. 4,5 million kami bor. 12 talik. 12 talik. Xonlar 275. Xoni uzunligi 275, ha? Ha, 275 ekan bunimizni xonini uzunligi. Xontaxta bo'ladi. Xontaxta bo'ladi. Bu xolisa buni ham kami bor, ha? Ozmoz tushib berasizlar. Ha, bo'ldi. Bu usta akamizni TikTok profili i Telegram profillari bor ekan. Xudo xohlasa TikTok, Telegramda silkasini qoldiramiz. Bemalol Telegramga kirib shu kataloglari bor ekan. Bemalol rasmlarni ko'rib, o'zini nomerlari ham bor. Zakaz qilaverasizlar xudo xohlasa. Usta aka nomeringizni aytib o'tib ketasiz. Chiroyli qilib qo'yib qo'yamiz, telefon qilishadi xudo xohlasa. 94lik 226 80 08 80 08 xudo xohlasa behijolat 24 soat yoniq telefon qilaverasizlar.